Ashxobodda bizani juda yaxshi kutib olishdi. Tashkilotchilik masalasidan eng zo'ri desa ham bo'ladi. Hali bunaqasini men ko'rmagandim. Endi oldingi Indoor Game'da ham qatnashdim, Osiyo o'yinlarida, unda Koreyada bo'ldi, Incheon'da. Lekin bu darajada bo'lmagan. Bunga hozir e'tibor kuchli bo'lsa, juda kuchli. Ochilish marosimlari ham aro darajada o'tkazildi. Keyin bizani shunaqa sportivniy shaharcha qurilgan ekan. Sportchilar uchun alohida hamma sharoitlar yaratilgan. Nima desa bo'ladi? Xuddi o'zimizda o'ynagandek bo'ldi O'zbekistonda. Muxlislar ham qo'llab-quvvatlab turishdi bizani o'tdi. Shu tarafdan Ashxobod juda bizga esda qolarli bo'ldi. Guruh bosqichida o'sha 4 ta o'yin o'ynadik. Birinchi o'yin shu Birlashgan Arab Amirliklari bilan o'ynadik. Unaqa katta qiyinchilik bo'lmadi unda. Birinchi o'yinda 6-1 hisobida yutdik ularni. Keyingi o'yinlarimizda shu endi Maldiv ham hozir 4-2 kelib bizdan darajada emas ular. Maldivga ham ko'p gol urdik. Shu guruh bosqichida Afg'oniston bilan o'yinda bizda xatoliklar yo'lga qo'ydi, chunki xato bo'ldi bizga tarafdan. O'shaning hisobiga biz ularga 4-2 hisobida yutqazib qo'ydik. Ham psixologiyaviy, ham jihatdan, ham fiziki jihatdan desa ham bo'ladi. O'yinni biz ming ko'p xato hujum qilganimiz bilan momentlardan foydalana olmadik, shuning hisobiga ular qarshi hujumni bo'lib ketishdi. Keyin oxirgi o'yin Xitoy bilan edi. Xitoy bilan asosan Artur Yunusov, Davron Choriyev o'yinchilarimiz, keyin murabbiylarimiz bo'lmadi, ularga qizil kartochka ko'rsatilgan edi. Shu bo'lsa ham ular bilan to'g'ri o'ynab, guruhda shu 2-chi o'rinni olib chiqdik. Keyin Vietnam play-offni ham. Ha, guruh bosqichidan keyin shu guruhda 2-chi o'rinni olib Vietnamga uchdi. Vietnam bilan to'g'ri taktika qo'lladi deb o'ylayman. Vietnam plus hozir Vietnam kuchaygan jamoa hisoblanadi Osiyoda. Murabbiy juda kuchli Miguel. Ularni bizdan xatolik, ularning xatolarini murabbiylarimiz bizga yetkazib berishdi. Ularni 2-0 hisobida yutib oldik. Keyingi o'yin Vietnamdan keyin yarim finalda shu Yaponiya jamoasini penaltilar seriyasida yutdik. O'yin tarafda bizani ham omadimiz keldi. Bolalar ham yigitlarimiz xarakter ko'rsatishdi. Bu qiyin bo'lgan o'yin edi. Shu qiyin o'yinni yutib, finalga chiqib, shu azaliy raqibimiz Eronga yutqizib qo'ydi yana. Yig'ilish bo'ldi. Har doim bizda oliy maqsad qo'yiladi. Chunki to'g'ri aytasiz, ancha hozir futbolimizda o'zgarish ro'y berdi. Zamon o'sha yerda o'yinchilar yangi keldi, yoshlarimiz ko'paydi. Lekin bizda har doim oltin medal shu birinchi o'ringa haqiqatda bo'lsa ham, chunki Osiyoda biz o'zimizni o'rnimizga egamiz. Menimcha shu maksimum bo'lmasa ham, kumush medal bilan qaytdik hozir. Maksimumimiz o'zi oltin medalni olish edi maqsad. Afg'onistonni endi biz ham internet qaradan o'qiymiz, ayniqsa chempionat Aziyani. Menimcha butun futbolist hamma o'qisa kerak. Bizi haqqızız yozishdi shu Afg'onistonga ham yutqizdinglarmi yo'q. Lekin hozir Afg'onistonning futzalchilari ancha kuchaygan. Eron chempionatida o'ynaydigan bolalar hammasi, ayniqsa shu jamoa sardorini eslab qoldim. To'p bilan juda mahoratga ega ekan, o'zini nima qotganini bilyapti. Masalan, oldin 5-6 yil oldin Afg'onistonga 10 ta, 12 ta gol yeb, gol o'tkazib yorib ketishardi. Hozir bunaqa jamoa juda qiyindi Osiyoda topish. Yildan yilga har bir jamoa rivojlanib kelyapti, ayniqsa mana shu arab davlatlarida. Osha Afg'oniston, Kuvayt bor edi, juda kuchli Kuvayt. Sekin-sekin hamma kuchayib kelyapti uje. Eronni ham yutsa bo'ladi. Odam o'ziga ishonish kerak bunda. U yuziga ishonch bilan chiqsangiz, biz o'tgan yilgi Osiyo chempionati finalida mana bu Jose Maria Mendes bor payti, Pulpis bor payti, 2-1 yutqizib qo'ydik. Arzimagan xatoni deb, masalan, 2-chi golni o'tkazib yubordik Gulovoydan. Biz o'zimizga 100% ishonishimiz kerak edi, shu biz Eronni yutamiz deb. Eron har bir jamoa, Eron boshqa jamoalar ulardan qo'rqishi bilan yashaydi.
Eron jamoasiga qarshi 5 minut yaxshi boshlanishdi, 5 minut yaxshilab o'ynab bersangiz, sekin ular o'ylab o'sha gol urib yotgan siqilishi boshlaydi. Ishi chiqmaydi, o'ynayotgan o'yini chiqmaydi. Ular boshlanishdan 2 ta gol yoki 3 ta gol urib tashlasa, ular o'zini yakka qirolni his qiladi, xohlagan narsasini qilishni boshlaydi. Biz kechagi o'yinda bilmadim endi o'sha boshlanishdan gol o'tkazmaslik kerak edi. Ularga unaqa topshirib qo'yish kerak emasdi o'yinni. Berib qo'ysangiz, bu sizning xatoingiz bo'ladi. Lekin Eron kuchli hozirgi kunda ular Braziliyani yutdi, mana jahon chempionatida Portugaliyani yutibdi. Ularda futzal oldindan bu bo'lib kelgandi, chunki birinchi ligalari ham juda kuchli sport shkolalari, detskiy yoshlanish shkolalari, futzal shkolalari bor, maktablari. Shuning hisobiga mana bu yil ham hozir keldi. Kuchli sostavini olib kelgan, yana 2 ta o'yinchi qo'shib ketdi. Bizga endi sirasi ko'rinadi. 8-chi nomer bitta chapaqay bor ekan. Bitta 12-chi nomer juda tez ekan, texnikali. Hammasini o'zini plus taraflari bor o'yinchilarini. Shuning hisobiga uni hozir Osiyoda, dunyoda ham yaxshi reytingiga. Bahodir akam bunaqa taktika endi o'yindan oldin bizda ham yig'ilish bo'ldi. Shu ettila bizga 5 kishilik bo'lib chiqamiz deb biz hayron qoldik. To'g'risini aytsam nima bilmadim, nima unaqa qarorga kelishdi murabbiylarimiz 5 kishilik. Balki ishonishmagandir bizga. Lekin mening fikrim bilmadim. Biz ko'rganimizdan har doim xursand bo'lamiz. Bizga rahmat aytish kerak, chunki mana ular Eronga yutqizdi. Gruppa bahsida Yaponiyaga yutqizdi. Yaponiya hozir ancha kuchaygan, yoshlari butun sostav o'zgargan. Pulpis bizga kelib, o'sha yerda Turkmanistonda masalan yordam berdi-da. Uncha murabbiy bu ishni qilmaydi. Masalan, u hozir talent ishlayapti-da, talent yutqizib chiqib ketdi, lekin kelib bizga, ertaga Vietnam mamna qo'yinadi. Mamna kamchiliklari bor deb o'sha Nodir akam, Eliboyev, Bahodir akam, Ahmedov. Chunki biz hali ham pulpiskasi bo'yicha o'ynaymiz. Buni bekitmayman. Pulpis taktikasi bo'yicha o'ylaymiz, pulpis standartlarini qilamiz. Nima bo'lsa, o'shani ishini davom ettiramiz. O'sha o'yindan keyin ham kelib bizga mamlakat kamchiliklar qolsinlar deb yordam berib turdi. Unaqa trener yo'q hali. Hozirgi yoshlarimizni ko'rib ancha xursand bo'lasiz-da. Oldin futzalda masalan, endi mana terma jamoaga kelgan paytdan 4 ta futzalchini chaqirishgan terma jamoaga 2010-yil 2 ta Farhod Abdumavlonov bilan men qoldim, ikkitasi ketdi. 2 ta, 3 ta yoki 1 ta o'yinchi bo'lardi. Hozirisi ancha ko'paygan. Mana shu futzal rivojlanayotganidan deb bu mana 6 ta, 7 ta o'yinchi sirasi o'zgaryapti bittada. Zo'r deb bu anaqa murabbiylarimiz keyin asosiy bu yaxshi ishlayotganidan bilsa bo'ladi. Yoshlarimiz ancha zo'r o'ynayapti, o'zini yo'qotib qo'ymayapti. Nima qilayotganini bilyapti. Orasidan ajralib ko'rsatmasdim, hammasi zo'r orasida. Endi tanish bilish kerak emas. Masalan, ukam masalan. Ukam 2-4-likda o'ynayotganda u orqali ko'p narsa qilishyapti. Menga shunaqa ko'rinyapti, balki murabbiylarimiz boshqacha fikrdadir. Bir-birini yaxshi tushunadi. Xuddi ular 5-6 yildan beri birga shu terma jamoada o'ynayotgandek o'ynayapti, o'zini yo'qotib qo'ymay. Yaponiya bilan o'yinda kichkinalarimizni tezligi hisobiga yutib ketdik biz. Kichkinalarimiz standartlarini hisobiga yutib ketdik. Ular o'ziga ishonch bilan masalan, o'sha standart vaziyatlarda gol urishdi. Ikkinchi golda Dora Abdurahmonov masalan, standartda bitta narsani belgilagan bo'lsa, shunga ozgina o'zgartirish kiritib, o'zi gol urib ketdi o'tdi. Uchinchi gol Doron Choriyev ukam xuddi shunaqa bo'lib, u ham standart vaziyat bilan qurolimiz bo'lib qoldi. Kuchli komandalar bilan ularni minus tarafini foylab gol urib ketdik. Shuning hisobiga yutib ketdik. Finalda ham tushmasligim kerak edi o'zi. Jarohatim bor edi, shu Vietnam bilan oyog'im qaylib ketdi. Oyog'im bosa olmayapti nimamiz, keyin doktorlarimiz ukol qilib, shu mazkur qizdiradigan asosan menga shu 5 kishilik chiqamiz deganda, endi jamoada o'z 2 ta chapoqay o'yinchi bor. Bittasi Husniddin Nishonov, yosh.
ikkinchisi men edim. Keyin Bahodir akam shunaqa aytdilar. O'ta ko'p yugurilmaydi, lekin passni aniq berish kerak edi. O'shanga 5 kishilikda chiqasan deb amallab shu 5 nimada tushdim finalda. Lekin o'ynab keta olaman deb o'ylamadim oyog'im o'zi. Xudoga shukr yaxshi bo'lib, nima qildim, o'ynadim finalda. Umarovki hech nima bo'lmadi. Murabbiyi Akmal Hazrat Tuqulov qo'yishdi darvozaga. Ular bu murabbiyi tomonidan aniq qilingan narsa, o'ylangan taktika. Bir ikkita joyda 5 kishi chiqqanda darvozabonga beramiz, darvozabon tepada degan joylari bor edi bizda. Shunaqa o'zgarishlar Akmal Hazrat Tuqulov anaqa udari ham yaxshi, pastavlini yaxshi udar tepadi. Shunga menimcha uni qo'yishdi. Ham bu Akmal Hazrat Tuqulov nechta o'yin turmayaptida? Finalni qo'yib ko'rishdimi? Anaqa o'yin tajribasi shunaqa o'ssin uni ham. Ertaga baribir kvalifikatsiya o'yinimiz bor keyingi oyda mana Eronda. Tajribasi o'sib bo'lsa boraveradi. Menimcha Akmal Hazrat Tuqulov ham yomon turmadi. Raqiblarda hozir Nepalni to'g'risi bilmayman. Lekin Qirg'izistonni ancha yoshlanib, xuddi bizaniki o'xshab yoshlanib yig'ishibdi. Kechagi Osiyo chempionatida ham ko'rdi, anaqa Osiyo o'yinlarida ko'rdik. Qirg'iziston ham ob-havoga o'xshaydigan jamoada, mana o'tgan Osiyo chempionatida chiqib Yaponiyani yutib qo'yishyapti. Chiqib Avstraliyani yutib qo'yishyapti. Shunaqa bir xohlasa juda kuchli o'yin qiladi. 2014-yil Vietnamda biz bilan ham 2-2 o'ynagan. Anaqa Qirg'iziston jamoasi. Qirg'iziston hozir kechagi Turkmaniston netsi bo'ladi. Turkmaniston uyida yaxshi o'ynadi. Oldingi Turkmaniston emas bu, juda kuchli, kuchaygan. O'sha Yaponiyalik murabbiy bor ekan, Ispaniyalarda yig'inlar o'tkazib berishdi. U yoqdagilarning fikri, ispanlarning fikri ular haqida yaxshi. I biz o'ylaymizki, xudo xolisi uni kvalifikatsiyadan o'tib Osiyo chempionatiga yo'llanmasin qo'lga kiritamiz. Lekin qiyin bo'ladi shu o'yinlarda Turkmaniston bilan Qirg'iziston bilan o'yinda. O'tgan yili o'sha Osiyo chempionatidan keyin Xitoydan taklif bo'lib, Xitoyga ketganman. O'tgan yil bog'ish chempion bo'ldik. Endi chempion bo'lgandan keyin bu yil shartnomani uzaytirdik 2018-yil may oyigacha. Endi hozir oktyabr oyida ketishim kerak, lekin men kvalifikatsiya o'ynayman, o'yini bo'lib, xudo xolisa keyin Xitoyga qaytib ketaman. Ularda ham chempionat o'z dekabrdan boshlanadi, lekin oktyabr oxiri shu noyabrdan yig'ilish boshlanadi jamoada. Yo'lda endi xudo xolisa o'ynab yana chempion bo'lsa yaxshi bo'lardi, harakat qilamiz. Keyin ham liga chempioni bo'ladi keyingi yil. O'shanda o'ynashga harakat qilamiz. Futzalda ham katta futbol chali emas u, lekin o'zimizniki bilan solishtirganda ancha yaxshi deyapti. Mana Xitoyda futzalchilarni ko'ryapman, menga ular mehnatkashdek ko'rinmaydi-da. Xitoy futzalchilari o'zbeklardek emas. O'zbekni bolalari ulardan bir kalla ustun, kerak bo'lsa ikki kalla ustun bizdan bolalar. Ulardan. Mana kechagi rezultatlardan ham bilsa bo'ladi. Xitoy komandasi Osiyo o'yinlarida shu birlashgan arab dan 6 gol yotdi. Afg'ondan ham 5 gol yotdi. 5-1, 6-1 yutqizib yurishibdi-da. Nima desa bo'ladi? U komanda ishlash uchun meni fikrimcha chetdan yaxshi murabbiy olib kelib, o'sha yangi yoshlarni yig'ib o'ynatish kerak. Ularda ham hali yosh qotdi o'yinchilar o'ynayapti, hali ham o'sha familiyasiga qarab o'yinchini olgan, o'tda ham shu ahvol bo'ladi. Yangi bitta murabbiy olib kelib, yoshlarni yig'ib ushlar bilan ishlab ertangi kunni o'ylamay, ertangi kunni o'ylasa agar shu menimcha rivojlanib ketadi. Katta pul ajratishadi, lekin bolalar o'sha pulga anaqa ishlamaydi, o'sha pulchalik. Shu pulga anaqa qilib ishlamaydi. So'rashadi mendan O'zbekistonda nima ular Rossiya yaxshi ko'radi futzalni. O'zbekiston futzalini aytsa, ko'rishadi, O'zbekistonga qiziqishadi. O'yinchilar so'rashadi, mana hozir yangi takliflar bo'yapti o'yinchilardan. Terma jamoa o'yinchilarini Xitoyga chaqirishdi. Xuddi ikkita Braziliya olib kelgandan ko'ra bitta O'zbekni olib kelgan yaxshi bo'lib qoldi hozir Xitoyda. Mana o'zim o'ynayotgan jamoada ikki xil zalimiz bor. Raqib jamoaning zaliga qarab mashq qilamiz. Uni zali masalan tarket bo'lsa, biz tarketda mashq qilamiz. Agar uni kanaqa bo'lsa, boshqa joyda zalda mashq qilamiz. Xohlagan sharoitingiz bor. Do'stlar zo'r.
Hamma komandani o'zini zali bor, hamma komandada bir haftada bitta o'yin bo'ladi. Domi uyiz, anaqa uyda mehmondir. Xuddi katta futbolga o'xshaydi. Bir haftada bitta o'yin. Hammasi 10 ta komanda bo'lsa, 10 tasida ham legioner o'yinchisi bor. Bittasida ham anaqaligi yo'qdi. Bundan tashqari yana Shuhrat Tojiboyev bilan To'ychiboy Berdiyev o'ynaydi anaqada. Gansu degan bir yil men o'ynaganman u komandada. 10-o'rindagi komanda studentlar komandasi bor. Tajribulada ham anaqa Bosniyalik o'yinchi bor ekan, Bosniyaga ketsaga Vinya dedim, chapaqalik yaxshi o'yinchisi bor edi. Moliyaviy tarafdan zo'rda baribir futzalda. Xitoyda futzalda. Faqat ishlash kerak o'tdi. Sharoitlar zo'r, ishlasangiz bo'ldi. Ustalarimizga kattakon rahmat aytamiz. Shu Ashxobodda bo'lganimizda Ashxobodlik muxlislarimizga ham kattakon rahmat. O'tdi bizani butun zal shunaqa qo'llab-quvvatladi. Ko'rib juda xursand bo'ldim. Xuddi O'zbekistonda o'ynagandek bo'ldi. Keyin shu ijtimoiy tarmoqlarda bizani qo'llab-quvvatlab turishdi, bizga dalda bo'lib turishdi. Shuni ularga ham kattakon rahmat aytaman. Xudo xolisa biz ham shu kun kelib Eronni yutib shu kumush medalimizni oltinga aylantiramiz, xudo xolisa. Ko'proq ishlaymiz yana, shu kamchiliklarimizni to'ldirib, keyingi Osiyo chempionatlarida ham shu medallarga erishib, jahon chempionatlariga chiqishga harakat qilamiz. Muxlislarimizga kattakon rahmat.